Darhaqiqat oxirgi bir oy ichida G'azodagi Isroil Hamas o'rtasidagi mojaro fonida Qizil dengizda ancha jiddiylashgan vaziyat. Bu yerda o'sha Hamas ni qo'llab-quvvatlovchi kuchlar, xususan Husiylar Isroil tomonga yo'lgan kemalarni hamda Isroilning hamkorlari bo'lgan G'arb davlatlari, boshqa davlatlarni kemalarni o'tadigan taqdirda ularga hujum qilishi haqida ogohlantirgan va nafaqat ogohlantirish, balkim amalda ham harakatlarni amalga oshirdi. Xususan o'sha savdo kemalari Suvaysh tomonga yo'nilgan boshqa yuk tashuvchi kemalarga hujumlar uyushtirdi va bu hujumlar uyushtirilishi va bu yerdagi vaziyat ortidan jahon iqtisodiyotida juda ham jiddiy silkinishlar yuz beryapti. Xususan mahsulotlarni, tovarlarni tashish narxi Afrikadan aylanib o'tish evaziga G'arbga juda ham qimmatga tushyapti. Bundan tashqari sug'urta kompaniyalari o'zini xizmatlarini 4-5 barobarga oshirgan va umumiy hisobda bu narxnomani oshishiga va ayrim bir ishlab chiqaruvchilarga yaxshigina muammo tug'diryapti. Shu nuqtai nazardan G'arb, xususan AQSh va Buyuk Britaniya Husiylarni bunday hujumlariga chek qo'yish uchun mana shunday raketa hujumlarini uyushtiryapti. Lekin bu o'sha husiylarni qandaydir bir maqsadlar tomon o'zgarishiga yoki chekinishiga olib kelmayapti va o'sha oxirigacha borish pozitsiyasini bildirishyapti. Ya'ni qachonki G'azo sektorida Isroil hujumini to'xtatadi va kerak bo'lsa barcha xalqaro huquq yoki boshqa shartlar asosida javob berishini dan keyingina bunday vaziyat yumshatishini bildirayapti. O'ylaymanki, bu yerda endi o'sha dunyoda bo'layotgan o'sha iqtisodiy o'zgarishlar baribir keyinchalik Isroilga bosim o'tkazadi, hattoki o'zini hamkor davlatlar tomonidan ham bosim o'tkazadi va o'sha umid qilamizki, o'sha hujumlarni va harbiy operatsiyalarni to'xtatadi. Agarda talab qilinadigan bo'lsa, haqiqatan ham u yerda juda ham ko'p ko'rib turibmiz. Har kuni begunoh odamlarni umriga zavol bo'lyapti ularni hujumlari va bu narsalar chek qo'yilishi kerak. Hattoki xalqaro huquq normalari ham, boshqa normalar ham bu yerda amal qilinmayapti Isroil tomonidan. Atrofdagi davlatlarni ham fikri e'tiborga olinmayapti va bu albatta javobsiz qolmaydi. Shu nuqtai nazardan mana shu iqtisodiy fonda zo'rayish va kuchayish bo'lgandan keyin Isroilga bosim bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'sha harbiy operatsiyalarni to'xtatishga erishiladi. Shu nuqtai nazardan bunday vaziyat yaqin sharqda keyingi bir muammolarni ham ko'taryaptida. Xususan Hizbulloh harakati bor, mana bu yerda Husiylar bor, bu yerda boshqa guruhlar bor. Ularni ham o'sha konfliktga aralashish va Hamasga yordam berish harakatlari vaziyatni biroz o'zgartiryapti. Va bu yerda o'sha asosiy jabr ko'rayotganlar Yevropa davlatlari va xalqlari bo'lyapti. Ularni ham o'z ko'zi kezi kelganda bunday iqtisodiy o'zgarishlar narxnavoning oshishi hamjamiyatiga ham ta'sir o'tkazadi va biz hamjamiyatni fikri ham o'zgarayotganligini ko'ryapmiz kundan kunga. O'sha Falastinni va xususan o'sha G'azo sektoridagi bo'layotgan mojarolarni qoralab o'zlarining hukumatlari va parlamentlariga murojaat qilishyapti, o'sha Isroil hukumatiga ta'sir o'tkazish va bunday qon to'kilishlarga to'xtatishni. Shuning uchun kuzatamiz. O'ylaymanki, bu husiylarni bunday harakatlar keskin bir katta urushga olib kelmasa kerak. Agar bu yerda yana bir katta davlatlar ishtirokidagi mojaro bo'ladigan bo'lsa, yana o'sha minglab begunoh fuqarolarni jabr ko'rishiga olib kelishi mumkin. Shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, bu faqatgina o'sha to'sqinlik qilish va cheklash maqsadida bir amalga oshirilib turiladi. To'g'ri, endi bu yerda Eron masalasi bor, chunki ularda qo'lidagi o'sha dronlar va boshqa raketalar husiylarga o'z-o'zidan kelib qolmaydi. Albatta bu yerda o'sha qo'llab-quvvatlovchi davlatlar bor va shu masalada ham Eronni ham pozitsiyasi muhim bu yerda. Eronni konfliktga jalb qilishga harakatlar bo'ldi. Lekin men o'ylamayman Eron bu konfliktga ochiqdan-ochiq kirishib ketishini, chunki juda ham katta bosqichga o'tib ketadi urush.
Bu yerda o'sha Irondagi davlatni butun g'arb davlatlariga va o'sha katta-katta yirik davlatlarga qarshi chiqishi va Iron ortida turgan siyosiy kuchlarni ham bunga aralashishi ortida juda ham bir bashorat qilib bo'lmaydigan vaziyatda bir keskinlik vujudga kelishi mumkin. Shuning uchun Qizil dengizdagi bunday harakatlar Buyuk Britaniya va Shuning uchun Qizil dengizdagi Buyuk Britaniya va AQShning bunday harakatlari ham ular tomonidan o'ylanayotgan bo'lsa kerak, unaqa katta masshtabdagi harbiy operatsiyalar emas, balki o'sha husiylarni harbiy bazalariga, o'sha raketa uchirilgan hududlarga zarba berish bilan cheklanyapti. Chunki agar AQSh va Buyuk Britaniya bu mojaroni ham ochadigan bo'lsa, bunda AQShdagi saylov oldi vaziyatga ta'sir qiladi, bu Buyuk Britaniyadagi vaziyatga ta'sir qiladi, chunki u yerdagi hamjamiyatning fikri hukumatning fikri bilan hamohang emas, boshqa-boshqa chiqyapti va bu siyosiy institutlarni faollashuviga va amaldagi hokimiyat va hukumatga yaxshigina ta'sir o'tkazish kerak bo'lsa, saylovlardagi ancha narsa o'zgarishga olib kelishi mumkin. Shu nuqtai nazardan umid qilamiz, yaqin sharhdagi o'sha butun hamjamiyatning bosim ostidagi vaziyat yumshaydi va Isroil ham o'sha harbiy operatsiyalarni to'xtaydi va kerak bo'lsa xalqaro huquq normalari asosida kim javobgar, kim aybdorligi hammasi hal qilinadi. Xrushchov haqida bugun siz bilan suhbat qilsak, u kim edi? Jahon tarixidagi, umuman Sovet tarixidagi eng bir sirli va bahsli o'sha tarixiy shaxs, ya'ni Sovet ittifoqining rahbari Nikita Sergeyevich Xrushchov haqida suhbatlashamiz. Sovetlar rahbarlarining, SSR rahbarlarining yagona vakiliki Kreml devorlari ostiga ko'milmagan. Yagona rahbar o'limidan oldin ishdan haydalgan. Xrushchov borgan sari Stalin gvardiyasini chetlatayotgani, ya'ni markaziy qo'mitani tarkibini yoshartirishga urinayotganligini ular sezdi. Buni bu bildirib qo'yadi. Bildirib qo'ydi. Chunki yoshlarni olib kelyapti. Tushunyapsizmi? Stalin gvardiyasini sindirish kerak. Qrim xaritasi o'sha vaqtda RSFSR, ya'ni Rossiya Sotsialistik Sovet Sotsialistik Federativ Respublikasi tarkibidan Ukraina Sovet Sotsialistik Respublikasi tarkibiga o'tkazilgan hudud hisoblanadi va bugungi 21-asrning eng katta mojarosi mana shu hudud ustida bo'lgan. Bu bilan ham Nikita Xrushchov tarixga o'zini yozdirib qo'ygan. Jukov kelib aytayapti, plenumda ko'riladi. Jukov harbiy, uning gapi juda ham yuki og'ir. Chunki butun Moskva o'qirib, ha, u mudofaa ministri. Agar uni aytgani bo'lmasa, Moskvadan hech kim chiqmaydi. Chiqmaydi. Nikita Sergeyevich Xrushchovning eng katta nimasi yutug'i bu stalinizmga zarba bergani.